Bishr al-Hofiy Fuzayl ibn Niyozga aytgan ekanlar, Alloh sizni rahm qilsin, menga bir nasihat qiling desa, u kishi aytgan ekanlarki, kim Allohdan qo'rqsa, Allohdan qo'rqishi o'zi uni hamma yaxshilik yetaklaydi degan ekan. Allohdan nasihat qiling degani o'tirib bir yarim soat senga ma'ruza qilish kerak degani emas. Allohdan qo'rq, Allohdan qo'rqishing o'zi hamma yaxshilikka seni yetaklaydi, o'zi ko'rsatadi. Boshqa ma'ruza kerak emas senga. Nima qilishing kerak u, nima qilmasliging kerakligini shunday xavf o'zi senga ko'rsatadi. Az-Zawajir an Ixtirof il-Kaba'ir kitobidan keltirildi. Amir ibn Abdulqays aytgan ekanlar, kim Allohdan qo'rqsa, Alloh uni undan hamma narsani qo'rqitib qo'yadi. Va kim Allohdan qo'rqmasa, Alloh uni hamma narsadan qo'rqitib qo'yadi. Mana bu ham o'sha jinas deyiladi, bir jinsga oid uslubni bir gapirish uslublaridan. Man xofa Alloh, axofa Alloh minhu kulli shay, va man lam yaxfillah, axofahu Alloh min kulli shay. Kim Allohdan qo'rqsa, Alloh undan hamma narsani qo'rqitib qo'yadi. Kim Allohdan qo'rqmasa, Alloh uni hamma narsadan qo'rqitadigan qilib qo'yadi. Buni Dardavo kitobida ham sharhladik, Ibn Qoyim ko'p misollar bilan keltirdilar-ku. Allohdan qo'rqmagan odam hamma qichqirig'ida o'ziga kelyapti o'ylaydi. Yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Eshik taqillasa kelishdi meni ushlab ketgan deydi. Bir nima haligi hazil qilib unga piching qilib qo'yib, nimalar qilib yuribsiz siz, qo'ysangiz ham o'ldim bilib qolishibdi deb o'ylaydi birdan. Odam osiy bo'lsa shunaqa bo'ladi. Hamma qichqirig'ida unga kelyapti o'ylaydi. Odam agar Allohdan qo'rqsa hech bir odam unaqangi bir hijolat bo'lgan joy bo'lmaydi. Birodiga unaqangi qo'rqitib turadigan joy bo'lmaydi. Agar Allohdan qo'rqsa odam hamma narsani undan qo'rqadigan qilib qo'yadi. Mana Umar radhiyallohu anhu. Hatto shayton qo'rqardi ko'p shundan. Ko'rsa boshqa joyga qochib ketardi. Endi sahobalarda shundaylari bo'lgan, sher undan qochib ketgan, sher arslonni ko'rsa qochib ketgan. Ha, endi agar aksi bo'lsa, Allohdan qo'rqmasa, hamma narsani qo'rqadigan qilib qo'yadi odam. Mana bir bayt keltirdi. Bu yuqoridagi gap Sifatu Safva kitobidan keltirildi. Mujawzi rahimahullohning Sifatu Safva degan kitobi bor. Ya'ni tanlanganlar sarazotlar sifati degan shu kitobdan keltirdilar. Keyin ikki bayt bilan yakunlabdilar. Ra'aytu zunuba tumitul quluba va qad yurisu zulla idmanuha. Va tarku zunubi hayatul qulubi va khayrun li nafsika isyanuha. Bu baytni ham Dard davo kitobida o'tgan deganda shunday. Gunohlarni ko'ryapmizki, qalblarni o'ldirar ekan. U gunohlarga mukkasidan ketish xorlikni keltirib chiqarar ekan. Gunohlarni tark qilish qalb hayotidir va gunohlarga isyon qilish nafsing uchun yaxshidir. Qancha gunohga isyon qilsang, gunohga yana itoat qilmasang, shuncha o'zingning nafsingga yaxshi. Xo'p, shuda to'xtasak bo'lar ekan, keyingi mavzuda yangi bo'limga keldik. Ma'rifatun nafs, nafsni tanishlik haqidagi bo'lim. Eslatib o'tamiz, bizda kitobimizda 60 ta shunaqa bo'lim bor. Undan ikkitasini o'tdik hozir. Birinchisi aql, ya'ni qalb haqida, aql haqida birinchisi. Aql haqida, ikkinchisi qalb haqida. Ulamolar so'zlaridan mana keltiryaptilar. Bu kishining uslublari tartib, ya'ni birinchi sahobalar, keyin tobiinlar, keyin ash tabi tobiinlar, keyin boshqa ulamolar so'zlaridan tartib bilan hamma bobda keltiradilar. Mana shu tartibda keyin mana 3-chi bob kelyapti. Ma'rifatun nafs, nafsni tanish. Bu ham yana katta bir fiqh, aslida kitobda mavzusi shu. Fiqhun nafs. Inshaalloh keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz. Alloh a'lam.